Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Xo'p, oramizda ko'pchilik yer so'rayapti. Aka deydi, bo'sh yerlar bormi degani uchun. Mana xo'p, yangi ro'zg'ordi. Mana poyiz yo'l, mana press. Poyiz yo'l. O, mana shu poyiz yo'lga unaqa mashina o'tyapti. Katta bozorga ketadigan, yangi ro'zg'orga ketadigan yo'l, center. O'sha yerdan shuni rayondan kelganda o'nga buriladi, mashinani oldidan. Shuni o'nga burilgandan keyin mana bu yerda yana birinchi chapga burilish ko'cha bor. Bu yerda uzun bog' bor edi. Uzun bog'ni oldida 5 sotuq joy sotiladi. Shunday quruq yerdi o'zi o'rtoqlar. Dokument, xo'p, kadastr, boshqa hujjatlar hammasi bor. Yerdi narxini 1400 dan aytilyapti. Agar real oladiganlar bo'lsa, bemalol kelib, mana shu yerdan kelgandan keyin shuni burilganda, mana shu yerdan ochiqligidagi yerlardan. O'sha odamlarga bo'lib berilgan, mana odamlar qurilishni qilishni boshlagan. Mana. Men oz ko'rsataman. Yaxshilab e'tibor beramiz o'rtoqlar. Bayonlar bo'lingan, mana bu yer ham 5 sutuq, nariyog'i ham 5 sutuq ketgan. Yo'l bunaqasi ham, mana bunaqasi kesa bo'ladi. Hozir yo'lni ham ko'rsataman. Yoki bunaqasi aylanib ham kesa bo'ladi. Teritoriyasi mana shu yerdan boshlanadi. Mana shu uyni, mana shu uyni turishi, uzunligi ham, eni ham bir xil butamaga qarab ketgan yer. Mana shu yer mana. Mana shunaqasi teritoriyasi ketgan. Eni ham mana shu bulog'ishgacha, mana shu uyni enigacha, mana shu men turgan, yurgan joylar sotilyapti o'rtoqlar. Narxi 1400 dan deyilyapti. Real oladiganlar bo'lsa 5 sotuq joy. Kesin gaplashamiz olaman deydiganlarni. Yer kimga tegishli deydiganlarga o'rtoqlar, yer o'zimniki, men sotyapman. Egasi telefon qilib aytdi, aka dedi, soting dedi. Telefon raqamini o'zingizga qo'ying dedi. Qachon oladigan klient kelsa dedi, keyin meni chaqiring dedi. Ungacha dedi, u aka endi ishli. Mana shu yergacha. Mana yer yo'lga tashlangan, 6 metr yo'l ketgan mana yer. Tashlab berilgan yo'lga. Mana shu tomon sotiladi mana. Ko'rganlaringiz. Teritoriyasini ham aytayapman yana bir marta. Mana shu yerdan, mana shu yerdan, mana shu yergacha men turgan joygacha mana shunaqasi. Keyin eni esa u narigi turgan uygacha 5 sotuq. $7000 deyilyapti. $7000 biror narsa o'tib beramiz. Kelinglar, olaman deydiganlar, dokument, dokumentlar mana shu yergacha mana. Ana shu uyni dvoyniki deydimi, nima deydi, egzagida xullas bu tomoni. Mana u tomon ham sotilgan, bu tomon ham sotilgan, narigi tomon ham sotilgan. Mana shu yerda hozir egasi sotyapti. O'zimga telefon qilinglar o'rtoqlar, o'zimni nomerim mana shu 99357-86-10. Bemalol o'zim olib kelib ko'rsataman, o'zim gaplashaman, olaman deydiganlar o'zimga aytadi, pulni ko'tarib keladi, savdolashamiz. Keyin akani chaqiraman, aka shunday boradi kadastrga, yo biron joyga, shuni hammasini hujjatlarni qo'l qo'yib, nomingizga o'tkazib beradi. Bo'ldi, shu bilan olam guliston. Kimda qanaqa savollar ham yana bo'lsa, o'zimga chiqaversin. Bemalol. Mana shu ko'rgan joylaringiz sotiladi.